Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Damazimiz, yili 2023. Краска si toza. Пятно si yo'q даже. Даже пятно si ham yo'q. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, mana, краска si toza deyishyapti. Даже пятно si ham yo'q ekan. 23. Xudo xohlasa, mana, balon holatlari yaxshi. Ko'rsatib o'tiramiz qo'ldan kelgancha. Balon holatlarni ko'rsatamiz. O'rinda tashlangan, чехол lar qilingan, xudo xohlasa. Чехол lar ham nimalari qilingan, xudo xohlasa, yer berilgan. Yurgani 85 ming. 85 ming halol o'zini ekan yurgani. 85 ming halol o'zini ekan. Aha. Ha, boshqa dehqonchilik deyishyapti. Документ da muammo bo'lmaydi ekanda bo'lmasa, ha? Gap yo'q. Документ da muammo bo'lmaydi ekan. Mana, orqa tarafdan ko'rinishlari. Bitta ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Mana, orqa tarafdan ko'rinishlari, hurmatli obunachilar. 23, xudo xohlasa, краска si toza ekan. Gaz, benzin. Gaz, benzin. Gaz, benzin, ha? Xudo xohlasa. Metan. Mana, bu tarafdan ham bitta ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Ishi yo'q, xullas, aka, bitta komil kerak shunga. Расход i yo'q ekan, hurmatli obunachilar, расход i yo'q deyishyapti. Olar ekan, minar ekanda, ha? Oladi, mana. Oladi, minadi. Pul nechi pul deyapmiz boyaga? Pul. 6,5 mingni o'tib beramiz. 6,5 mingni o'tib beramiz. Toza, tiniq mashina ekan. Nechi pulni ko'rib so'ramasa savdosi? Hammasi har xil qilib yotibdi, aka. Jazman nechi pulga berib beramiz? Bo'ladigan qilib, yaqin qilib aytingchi, bunday. Chiroyli qilib. 6100 ni ko'rdi, aka, shu tepasida gaplashamiz. 6100 tepasi, ya. Bu документ turadi. Любой документ bo'ladi. Xohlasa keyin, xohlasa o'tkazilaveradi. Xohlagan bo'ladi. Telefon nomer boyaga? Hop, 88lik 88lik 727 88lik 727 44 55. 44 55. Shu bo'lsa, aloqa chiqaveradi. Manzil qayerdan edi ekan? Mashina qayerdagi? Beshariq. Beshariqdagi, a? Boyaga rahmat, bozoringiz bersin. Hop. Mana, hurmatli obunachilar, ishqorlar bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. 2023, краска toza, umuman расход yo'q. Damas. Tayyormi?